Azaldan dehqonchilik, chorvachilik, paxtachilik va bog'dorchilik hududi hisoblangan Jahonobod mahalla fuqarolar yig'inida ish qizg'in pallada. Mahalla raisi Xolmurodjon Qo'chqorov ish kunini mahalla yettiligi va faollar maslahati bilan boshlashi ayni haqiqat. Bo'lmasamchi, kengashli osh tarqamas degan maqol bejiz emasdi. Mahallada 5000 nafardan ortiq fuqarolar yuqorida sanab o'tgan sohalarda bir navi umrjaronlik qilmoqdalar. Shu Jahonobod mahalla fuqarolar yig'inida ishsiz ayollarga subsidiya asosida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan mashinalar berildi. Ular tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha ishlarini boshlashdi. Qo'ziva Sohibaxon asosan mana shu subsidiya asosida bitta mashina olib, o'zini faoliyatini yuritdi. Bu ishsiz ayollarimizdan 5 tasini ishli qilishdi. Undan tashqari yana Gulmiraxon, Guljaxon, Muhabbatxonlarga ham subsidiya asosida mashinalar berishdi. Bular ham o'zlarining yo'nalishi bo'yicha kasanachilik, ko'rpa to'shak, plastina padadianilar tikishib, ishsiz ayollarimizni bandligini ta'minlaydi. Biz ko'rib turgan Ford yuk avtomashinasini xonadon sohibi Bahodirjon Abdullayev sof peshona evaziga xarid qilgan. Xudoolasa, mana shu teplitsalar qildik. Daromad yaxshi. Shu yilda 30 million, 35 milliongacha daromad qilyapmiz. Ko'chatlar bor. Yaxshi ko'chatlar yetishtiryapmiz. Kimga kerak bo'lsa, zarur bo'lsa olib ketishaveradi. Hamma qiziqsa yaxshi narsa. Bekor yurgandan ko'ra kredit asosida qilingan. Qancha summa sarfladingiz va qancha summa nima bo'ldi? 11 million sarflaganmiz. 35 million, 40 millionga boryapti daromadi. Issiqxonalarda yetishtirilayotgan bodring va bodring ko'chatlari bozorlarimizda arzon bo'lishiga xizmat qilishi shubhasizdir. Zeroki mahallada Bahodirjon kabi mirishkorlar juda ko'p. Assalomu alaykum. Mana bugun biz Abdullajonov Bahodirjon xonadonidamiz. Asosan qishlog'imizda dehqonchilik. Mana teplitsa asosida, kredit asosida teplitsa qurib, 11 millionga teplitsa qurib, mana hozir 30-40 millionga daromad qilyapti. Bizning qishlog'imiz asosiy mana shu qishloq xo'jalikka ixtisoslashgan bo'lib, bodring, pomidor, karam, so'zi, mana shunaqa dehqonchiliklar qiladi. Yaxshi daromadimiz yaxshi olishyapti. Mana raisimiz ham yangi bo'ldi mana. Shunga hozir uy-uy yurib aholiga tushuntiryapmiz. Bir nimaga bir mahsulot ekib. Oqsoqol Xolmurodjon Qo'chqorovning bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, hozirda rejavorchilik ham yo'lga qo'yilmoqda ekan. Sherzod Sidiqov, Yunus Ali Meriboyev, maxsus tuman hokimligi axborot xizmati uchun Rishton tumanidan.